Fakat Saddam Hüseyin'i ağdarıp, onu ornuge başka bir iktidarını koyup geçiştikini maksat kıyın. Yine başka, 6'da 7'de generallar bugün. Uşa paytning hakiki mücahitleri. Afganistan'a Rusya'ya hücum kıyandı ise, Afganistan'ı basıp alış, öttegi milletini, Müslüman, 99% Müslüman milletini dahriyleştiriş için hücum idi o. İkinci sorum, siz bitten Mayıs'da Maruza ise Kırkbalı'nın 79. yıl siz ise Afganistan geldi. Şimdi kırgen bazıda kullanmalar bitti. O bazıdan cehal Müslümanlar bir arz oldu ve kendisi sizde. Bu maddi arz oldu. O da Manaşın'a da vaka, vakıya 2003. yıl Angliya'dan Akş, Irak'a basırıp bir gende hem bugün mü de Müslümanlar? Arz oldu. Yok, onunla etmeyen onu. Iroqdagi vaziyat siyosiy vaziyat deb malakalangan. Iroqdagi vaziyat o'sha Saddam Hussein diktatorlik maqomida. O'zi avvalo Saddam Hussein dastlab Iroqdagi holatda diniy profil sifatida ko'rinmagan. Juda qattiq mustahkam mamlakatni ya'ni ushlab turishlik uchun avvalo o'zi Amerika bilan o'ynagan odam bo'lgan. Alloh rahmat qilsin, musulmon shaxs oxirida kalima bilan ketdi. Saddam Hussein avvalo Amerika bilan o'ynab, Amerika bilan kelishib, Eronga, Kuvaytga, birikta boshqa mamlakatlarga hujum qilgan, musulmon mamlakatlarga. U ularni o'yinlaridan keyin o'zlari uni targ'ib tashviq qilib, keyin o'zlari diktator deb taxtdan ag'darishdi. O'sha paytda Turkiya o'zini o'sha Injirli degan joydan joy berdi. Joy berib, Saddam Husaynni yiqitishlik uchun imkon berdi. Shunda ulamolar so'radi. Turkiya kofirmi? Chunki musulmonlarga qarshi jangga yordam beryapti. Deganda o'sha Muhammad Hasan Valad Dadu aytadilarki, agar o'zi, masalan, Turkiyani o'zi siyosiy manfaatlari uchun Iroqqa hujum qilsa, kofir bo'ladimi desa, kofir bo'lmaydi. Nimaga? Qur'oni Karim aytadiki, وَإِنْ طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا Agar ikki toifa bir-birlariga urush e'lon qilsa, qital, jang, qurolli jangga kirishsa, minal mu'minina deyapti. Mu'minlardan bular, ikkalasi ham mu'min hisoblanadi. Nima qilish kerak? فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا Bularni o'rtasini isloq qilib qo'yish kerak. O'zi to'g'ridan-to'g'ri siyosiy maqsadlar bilan urush qilsa, kofir bo'lmaydi. Günahkar bo'ladi, to'g'ri. Musulmon ikkita musulmon urushligi yaxshi emas. Lekin kofir bo'lmaydi. Endi yordam boshqa jamoaga shu siyosiy maqsadlar yo'lida yordam bersa ham kofir bo'lmaydi. Günahkar bo'ladi, kofir bo'lmaydi. Siyosiy maqsadlari uchun qilingan ishlar ular. Shuning uchun u paytlarda Amerika kelib o'zini mamlakati sifatida bosib olishlikka harakat qilmagan. Faqat Saddam Husaynni ag'darib, uni o'rniga boshqa bir iqtidorni qo'yib ketishlikni maqsad qilgan. Shi'alarni qo'ydi to'ppa-to'g'ri. Iroq hozirgi kunda shi'alar boshchiligida, lekin parokanda qilishlik uchun o'ynalgan joy. Afg'onistonga Rossiya hujum qilganda esa Afg'onistonni bosib olish o'tdagi millatni Müslüman, 99% Müslüman milletini dahriyleştiriş için hücum idi o. 15'te memleketini birleştirgen SSR, 16. devlet sıfatı da Afganistan'la ham almakçı idi. Uşa peyette Müslümanlar bir avazdan ayakta duruşken, İslam milletine buna kengi dahri hücumdan cim turulmaydı degen, hamma bil ittifak bir hıl avaz bilen cihat deb ilan degen. Hakiki cihat bugen, haqiqiy ma'noda butun islom ummati Afg'onga to'plangan, yig'ilgan, o'sha general do'stim, yana Mahmud Shoh, Ahmad Shoh Mas'ud, yana boshqa 6 ta 7 ta generallar bo'lgan. O'sha paytning haqiqiy mujohidlari. Hammasi Hanafiy mazhabini mansublari, qo'mondonlar, generallar, o'tga oqib kelayotgan odamlar ham shu. Va bular mahkam turib, masalan Abdulloh Izom degan mujohid bo'lgan o'sha davrda. Ular bir ovozdan bu masalalarga jihod deb e'lon qilishgan va bu jihodning oqibatida g'alaba qilishgan. Alloh taolo nusrat bergan ya'ni.
Xullas demak, o'sha paytda jihod bo'lgan va g'alaba qilingan. Keyin Afg'onistonda keyin o'zaro ichkaridagi muammolarga buni ko'p takrorladik. Salafiylik tushunchasi kiritilgan. Afg'ondagi eng katta muammolardan biri keyin salafiylik tushunchasi kiritilgan. Bunda o'sha Usama bin Ladin rahimahullohga o'xshagan odamlar orqali kiritilgan. Amerika o'yinlariga aylanib ketdi. Amerika keyin hujum qildi. Xullas bu o'yinlar siyosiy o'yinlar. Iroq bilan Afg'onning urushi o'rtasida biroz farq bor edi. Birodarlar, 5 minut shunda bir mehmonim bor edi. Unga aytib qo'yay, hozir kelaman. Bismillah. Nazr ko'rasizlar, prostlarni kutirib qo'ydik. Xo'p. Xo'p, bismillah. Temur bo'ldi.